25% ярлылык өткөзүп чалдык отурту көрүптүсүз, э? Уруксатнама алганбыз сөзү. Алмагансыз, э? Эгер уруксатнама алган тагдириңиздан 30% ярлылык өткөзүүчүлүк болушу керек. Ян тамак айналарыңызды уруксатнама алмастан туруп курайтырып алганыңыз үчүн мамури баяннама расмийлештирилип, автомашина вакытынча токтотуп турушун жаремедана койтурулат. Мындан кийин этибарлуу болуң, жол аракети кайдаларына рая кылыңыз. Bilasizmi mumkin emasligini? Ha? Transport vositasini qayta jihozlab, maxsus tovush chiqaruvchi sirena o'rnatib qo'yasiz. Nima sababdan o'rnatib qo'yasiz? Prosta o'rnatdi. Belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jarimadan qo'yiladi. Tushunarlimi? Bundan keyin e'tiborli bo'ling, yo'l harakati qoidalariga rioya qiling. Har xil turiklarni ko'rsatib, yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy talabini bajarmayapsiz-ku, hurmatli haydovchi. Qonuniy talaba bo'lsa-na, yaxshi. Men sizdan yo'qdim. Qarama-qarshi yo'nalishda chiqib harakatlanganingizni bilasizmi? Bu yaxshi, men aldima chiqdilar, bu necha demoq urib ketdi. Siz aldingizga chiqqan yo'q, sizni to'xtatish uchun qizil jezlar bilan to'xta deb to'xtatish ishorasi berildi. Siz to'xtamasdan qarama-qarshi yo'nalishda chiqib, transport vositasini boshqarib tursiz. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Ya'ni qarama-qarshi yo'nalishda chiqib harakatlanganingiz hamda yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy talabini bajarmaganingiz uchun transport vositasi vaqtinchalik ushlab turish uchun jarima maydoniga ko'tariladi.